Samarqand viloyatining Qo'shrabot tumanida tug'ilganman. Biz o'qigan paytda o'qituvchilarimiz nihoyatda kuchli edilar. Har bir oilada demak ota-onaning roli nihoyatda katta bo'ladi. Onam rahmatli shunday ertaklar bilardilarki, demak alpomish deysizmi, kun tug'mish deysizmi, guruhli deysizmi, yoki Zaynab o'g'li, Farhod Shirin, yoki boshqa nimalar shunaqangi bir qiziqtirib aytib berardiki, biz o'sha davrlarni demak roliga kirib ketardik-da va kitob o'qishga qiziqib ketgan edik-da. Umrimiz demak ilmda, ta'limda va yoshlarga tarbiya berish bilan o'tdi. Demak, mana yoshimiz ham 80 ga yaqinlashib qolyapti. Har xil davrlar bo'ldi. Afsuslar bilan eslaymiz, o'tgan davrlarda biz 60 ga kirgan paytimizda man qatori professorlarni, akademiklarni demak majburan nafaqaga chiqarib yuborishdi. Endi kuch g'ayratga to'lgan paytimizda biz nafaqaga chiqdik, chunki yuqoridan dedi, shunaqa topshiriq keldi, hamma nafaqaxo'rlar nafaqaga chiqsin dedi. Keyin bilasizmi, bizga juda alam qildi. Alam qilganda ham manga o'xshagan professorlar, akademiklar o'zini joyini demak ipodrom deyishadi. Ipodromda o'sha savdo rastalaridan topishdi. Men nima o'zim guvohman, ayrim professorlar, akademiklar o'zini eski moskvichlarida nima mashinalarida taksichilik qilganlarini ko'rganman. Chunki tirikchilik qilish kerak, pensiya 60 ga to'y kuch g'ayratga to'lgan. Ana shunaqangi bir insonlik qadri yo'q davrlarni ham bir boshdan kechirdik-da. 2016-yil ilm ahli uchun, bilim ahli uchun, ta'lim tarbiya ahli uchun bir inqilobiy yil bo'ldi desam, men hech bir mubolag'a qilmayman. Chunki 2016-yilning oxirida muhtaram prezidentimiz prezidentlikka saylangandan keyin birinchi bo'lib olimlarni yig'dilar, akademiklarni yig'dilar va juda katta vazifalar qo'yib va so'rab oldilar, qani nima qilishimiz kerak, O'zbekistonni yo'nalish qayerga ketish kerak degan mashvarat qildilar. O'shandan keyin ketma-ket ta'lim to'g'risida, ilm fan to'g'risida, yoshlar to'g'risida, ularga bilim berish to'g'risida, universitetlardagi demak ta'lim jarayoni, bilim jarayoni, o'quv dasturlari, boshqa jarayonlar to'g'risida, chet ellar bilan aloqa to'g'risida, yoshlarni o'qitish to'g'risida, bilim berish to'g'risida juda katta farmonlar, qarorlar chiqdi va u qarorlar shunday qarorlar ediki, biz bilar edik, ilgari qarorlar chiqilardi, ularni yechimi bo'lmas edi. Chiqayotgan qarorlar o'zini yechimi bilan chiqdi-da va qarang, hozir minglab yoshlarimiz chet elda, demak chet el oliy o'quv yurtlarida, ilmiy maskanlarda o'qib o'zini malakalarini oshirib shu nima qilib qaytib kelishyapti. Qarang, bu qanday bir biz uchun baxt-da bu. Bizni avlodimiz juda katta tarixga, boy tarixga ega avlod hisoblanadi. O'sha 9-12 asrlarda bizni mamlakatimiz birinchi renessans davrini o'tkazgan. Endi birinchi renessans davrida qarang, Ma'mun akademiyasi, Xorazmda Ma'mun akademiyasi. Endi akademiya so'zini ham birinchi bo'lib bizni hududimizga kirib kelgan. Endi Ma'mun akademiyasida dunyoni qarang, yuzlab mamlakatlardan demak toliblar kelib bu yerda o'qib, keyin o'qiganda ham eng yuqori darajada bilimlarni olib, o'sha Beruniy bobomizdan, demak Al-Xorazmiy bobomizdan, o'sha yerdagi demak bizni minglab mana shunaqa bobokalonlarimiz va momokalonlarimizdan
Ben alakada teklifleyim ben, mama kalanlarımızdan. Demek talim alıp, demek onlar özünü vataniye o şefeyde kayıt geçişken. Şunday qılıb mana keyin 2-nji Renesans dövrü başlandı. Bu Renesans Temuriler dövrünü Renesansı hem de ataladı. O paytda mana bilasiz ulu bek alıq şu demek momokalarlarımız başka juda katta maktablar, madrasalar yaratıldı. İlmi merkezler yaratıldı. Qarang. Da o'sha paytda 2-nji Renesans paytida yana xuddi 1-nji Renesansdagi kabi dünyanın yüzlab mamlakatlardan kelib bu yerda toliblar demak tarixiy kitoblar shundan dalolat beradiki ular o'zini demak yotoqxonalariga ega bo'lgan va ular qarang bitta narsani alohida aytaman stipendiya ham olishgan stipendiya olib mana shu yerda o'qib dunyoga demak o'zini bilimini nima tarqatishga ketishganda Şunday qilib, bizni davlatimiz, bizni mamlakatimiz tarixda ikkita renesansni, büyük renesansni o'tkazgan ve büyük allomalarni o'tkazgan hudud hisoblanadi. Ve bu hududda bizni qonimizda o'sha bobokalonlarimiz, momokalonlarimizni geni, ya'ni ularning qoni ufurib turibdi, sizda, manda, yigitlarda, qizlarda ufurib turibdi. Endi Mana shu genlarni ishlatish kerak. Ishlatish uchun uni qitiqlash kerak. Endi uni qitiqlashni yo'li ularga shart-sharoit yaratib berish. Kitob o'qishga shart-sharoit yaratib berish, bilim olishga, ta'lim olishga, ilm olishga, o'zini ko'rsatishga va o'zini namoyon qilishga demak shart-sharoit yaratib berish kerak. Ana shunday genlarimiz qo'zg'alaydigan, ana shunday bir inson qadri yuksalaydigan, cho'qqilarga chiqaydigan bir zamonga keldik-da. Inson qadri hozir birinchi navbatda. Inson qadri hozir eng ulug', inson qadri eng yuksak. Men oliy ta'limni vakili sifatida shuni aytmoqchimanki, bir paytlar 57 ta oliy o'quv bo'lar edi-da va o'qishga kirishlar ham demak ozgina kvota bo'lar edi-da. Hozir qaraganda yangi yuzlab oliy o'quvlar ochildi. O'zini o'qishga kirib, o'zini namoyon qiladigan va o'zini ko'rsatadigan bir zamon keldi. Mana shu inson qadri ulug'langan joyda va ularga sharoit yaratib berilgan joyda o'zi g'ururlanib o'zini kimligini ko'rsatadi. Bobokalarning kimligini ko'rsatadi va faxrlanib atrofidagilar kimligini ko'rsatadi-da, u yuksaladi, cho'qqiga chiqadi va o'zini vatanini, o'zini oilasini, o'zini atrofidagi hammasini birga qo'shib yuksaltirib keladigan zamon keldi. Ana shunday bo'layapti-da. 6 yilda ko'ryapsiz, qanday katta o'zgarishlar bo'ldi. Men yaqinda Amerika Qo'shma Shtatlari safaridan qaytdim. Amerika Qo'shma Shtatlari safariga meni NASA tashkiloti chaqirgan edi. NASA'ning yig'ilishida butun dunyoni olimlari kelgan ekan. Meni tanishtirayotgan paytda O'zbekistonlik olim deb tanishtirdi-da. Keyin o'sha yerda bilasizmi, men yig'lab yuboray dedim-da.
jurnalistler New Uzbekistan, New Uzbekistan deyip durup bana karıştı. Karak. Yangi Uzbekistan terminini bilerek yani jurnalistler de. Keyin bir yakı öttüm de, ben öttüm. New Uzbekistan diye yapsalar bunu, kayıdan bilerseler deysem, muhterem prezidentimizi Birleşken Milletler Teşkilatı'daki çıkan nutukları ular yatla o gene yani bu o kişi dedi hiç kim kütermegen derselerini kütardı. Biz dedi o kişinin yakışık görüp kaldık dedi. Karan yıladım. Fakırdım da Uzbekistan için. Uzbekistan'da bana kanday bütün dünya tan olay yaptı da. Uzbekistan'da böyle etken özgürlükler de. Uzbekistan'da böyle etken bana insan kadirlene etkenliğini bir de insan hukukları kanday derecede yukarıya kütarlı etkenliğini bile yaptı. Baktlı Uzbekistan, yangi Uzbekistan klasterini yaratıydıken zaman geldi. Biz keng ko'lamli demokratik o'zgarishlar, jumladan ta'lim islohotlari orqali O'zbekistondagi yangi uyg'onish davri, ya'ni 3-chi renessans poydevorini yaratishni o'zimizga asosiy maqsad qilib belgiladik.